15-chi savolga qaraymiz. Temir 56 izotopi neytron bilan nurlantirilganda protonlar va yangi element izotoplari hosil bo'ldi. Bu qaysi element izotopi ekanligini aniqlang. Demak, temir 56 izotopi neytronlar bilan nurlantiribdi va hosil bo'libdi protonlar va yangi element izotopini toping. Aytaing degan, bizda proton neytron soni aytmagan, bu bittadan deb olamiz. Aniqroq 1 moldan deb olamiz. Buni ham 1 mol, buni ham, buni ham va hosil bo'lgan element atomini ham 1 mol ajralib chiqdi deymiz. 56 bo'lsa, bularning yuqorisi ham demak 56 bo'ladi. 26 bo'lsa, demak 25 bo'ladi bu. Chunki o'ng taraf chap tomon teng bo'lishi kerak, shundan foydalanib hisobladim. Margins bo'lar ekan, demak to'g'ri javob A javob bo'ladi.